Hello obunachilar, sizlar bilan bugun Temur. Bugungi videoda Minecraftda ikkinchi qismini maza qilib o'ynab dam olamiz. Pianino chalmay. Voy voy, bitta senda pianinochilar bor ekan. Salom, Temurni aziz obunachilari. Da da da. Voy voy, senda bitta pianino bor ekan. Sen pianino deb obunachilaring bilan ham salomlasholmadim boshida. Bo'pti, Temur, bilasan, har doimgi ishlarimizni boshlashimiz kerak. Bag'in ne bo'ldi, bo'ldi. Bo'pti, Temur, bo'lmasam ishlaringni qil, men ham ishlarimizni qilaman. Okey, mayli. Akam bilan keyingani ko'rdinglar, urushib qoldik va oxiri ovozi chiqmay qoldi. Bugun mana shu qasrda yig'ilamiz kechga. Kecha yig'ilmay ham qoldik. Agar sen men bilan urushib yurmaganingda o'sha qasrda yig'ilardik. Qisib turing. Kim urdi? Meni kim urdi? Men endi oldinga keldim-ku, daraxtlarning orqasida skeleton bo'lishi mumkin. Shuni ham bilmaysan. Yana skeleton yo'q. Obunachilaringga, demak, seni kim urganini bilmadim. Siz urgandir dedingiz. Oy, men endi keldim. Ishimni bugun qila olmayman, afsus. Nega afsus ishingni qila olmaysan? Ishimni zerikdim, bir haftacha dam olay. Oyliging kesiladi. O'zi soliqlarga, svetga, suvga, gazga, yana boshqa balo pul to'laganing yo'q. Hey. Ha. Svetim yoniqdir menimcha, uyimga borib kelay. Bor, birinchi pul to'la va O'zimdan tushdim. Shu qishloqdagi bezorilardan qachon qutulamiz ekan, hech qachon bilmadim. Oy, qaysi uyda nima qilyapsan? Hech balo qilmayapman. Faqat qishloqlarni uyiga borib, g'anava qilsang, hangama qilsang, a? Ana bezoridan kaltak yeyapsan hamma. U bezorini ham kimdir uryapti, sen uryapsanmi? Kimdir senga kamon otdi-ku, skelet. Endi keldim. Tok, senga nima kerak? Meni do'konimda nima qilyapsan? Qanday ko'rdingiz? Ko'rdim-da. Nima qilyapsan do'konimda? Bo'pti, karochi, Temur, yur uyimga choy ichamiz. Obunachilar. Ketdi bolalar. Sen kimdir urdi, lekin men emas. Men endi oldinga kelayotganimda kimdir seni urdi. Qanday ko'rdingiz? Yo'q, rostdan tiq etib qizarding. Bo'pti, ishondim. Ketdik, oshqovoq teramiz. Olyapsanmi videoni? Olyapman. Bo'pti. Karochi, Temur, yur meni uyimda baliq yeymiz. To'xtang, men oshqovoq teryapman. Aka, ana yerda nima bor? Yo'qol. Aka. Mana akam pismiq, mana oshqovoqlarning yarmini olib ketib qoldi. Temur, bilasanmi nega hali hamon bizda anavi qishlog'imizda kon yo'q? Bilasanmi? Yo'q. Chunki sen erinchoqsan, o'sha. Men senga ancha kun aytgandim. Uy! Hop, men senga respawn qilishni ko'rsatib qo'yaman, ha? Shoshma. Narsalarimni qaytarib ber, o'g'ri. Qoch! O'g'ri. Qoch, nima qilasan, yeb. Ovqatlarim yerga. O'zingiz o'g'irlabsiz-ku mendan narsalar. Nima o'g'irladim? Mana uni o'g'irlabsiz-ku. Nimani? Emirlandni. Meni ber, ey. Yo'qol, meniki. Mendan 58 ta bo'lib qopti meniki. Meniki 58 ta bo'lib qopti, siz olgansiz. Yo'q, bermay, uni uyimdan olib chiqdim. Aldamang. Ber deyapman u. Poyezdim qani? Men ber deyapman u. Yo'q. Bugun yig'iladigan maydonga kirib ketamiz. Men baribir uyingdan ovolaveraman. O! Nega ovolaveraman bilasanmi? Men uni uyini Aa! olgandim. Ay, ay, ay. Yo'q, meni Ana. uyim. Bo'ldi. Bo'pti, mayli, beraman, baqa kel. Bu ber. Men uni o'zim Bering. uydan olib chiqqanman. Bering narsamni. Birinchi bering. Yo'q, sen ber. Men beraman, erkak so'zim. Senga ishonib bo'lmaydi. Baqa keng bo'pti. Ancha oldingi aytgan ishimni ham hali qilganing yo'q. Boqqa qilishni baxkeng, baxkeng. Yugurib ketavermang. Va tuzni tasha. Nima o'g'ri shunaqa bo'ladi. Ketdim. Ketdim. Kim meni uyimni ochiq bolasi dodini beraman. Yo'qol. Menga. Bo'pti, mang. Qaysi sandiqqa solding? Mang, mendim. Man ko'tingga tiq. Tiq. Ko'tingga. To'g'ri bo'lgin, normalniy bu. Bir soat Video boshlandi. Mana, o'ng. Ber. Yo'qol endi. Ber boltamni. Qanaqa bo'ldi? O, hamma narsam senda. Qanaqa narsa? Mang, yo'qoling. Uxlab keyin beraman. Qoching, mang, men uni olgandirman, mang. Nimani olib ketdingiz hozir? Men olib ketganim yo'q. Yo'qol, oramni ochib, nimani yop. Yog'zingacha, yog'zingacha. Ovqat Uyimdan chiq, beparvosan. Pumpkinlarni qo'yamiz, qo'yamiz. Oh. Kemang. Yo'qol, kelyapmanmi oldinga? Jinnimisan? Yuribman-ku, aynalib. Seni ko'rayman. To'g'ri bo'y, jinnimisan, ahmoqmisan? Olma sakkizta. Ber, o'sha meniki. Temur, to'g'ri bo'lgan, uravermagin. Obunachilar, men hozir uyimda bir ballar qilib olay. Eshigingni yopib kelasan. Obunachilar, bugun akam ketgandir menimcha, hozir men ham boraman. Zumrad oldim, qo'lim. Aka qayerdasiz? Men boryapman. Temur, to'xta. Qarochi, senga bitta ishim bor edi. Seni mana shu tomonda ertalab tushyapti-da, lekin bitta narsa. Voy, shuni ham ertalab ham tushdi. Voy. Mayli, ketdim. Temur, shoshma, senga nima qilyapti? Mana telefonga seni bir qarindoshlaring telefon qilgandi, menda u bir kuni telefon qilganingda qolib ketgan ekan. Men anaqa borib gaplashib ol, so'rayapti seni, men borib anani bezatib, yana narsalar qilib, shunaqa narsalar qilib turay. Alo, yaxshimisiz? Ha. Yaxshiman. Ha. Ha, xo'p. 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 Xo'p, qilaman. Xo'p, qo'rqmang. Qo'rqmang. Bo'pti, o'chirdim. Men kelyapman. Trallalla, trallalla. Tit tit tit. Ha. Olib kelaman dedim-ku. Xo'p, sumalak olib kelaman. Xo'p. Bo'pti, bo'pti. Tit tit. Mayli, men boryapman. Trallalla, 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 trallalla. O, житель lar shu yerda ekan-ku. Berdi, mana pastga tush, Temur. Oo, steklarim. Anchadan beri olma yeyolmay yurgandim. Mana. Men telefonim. Mana bu Telefoningiz. Quyon, quyon ekan, dahshat yaxshi bo'libdi. Ey, mana Tepalarga chiqib kelaychi. O'tlar bosib ketibdi. Bezatganmiz bu yoqda, o'shaning uchun tepani urib qoldi. Voy, nima qilyapsan? Voy, to'rtto'laylar, to'rtto'laylar. Qarang, men raqsga tushaman, raqsga, raqsga. Raqsga. Qarang, qarang, aka. Urushyaptimi bular? Ha, urishyapti. Aka, men raqsimni qarang. Aka, raqsimni qarang, raqsimni. Qani, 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 qani. O, Nimani tushundingiz? O, bilaman, bitta villaga Bo'pti, bo'pti. ishtoki va o'ynaydi. Bo'pti. Uchinchi qism davomi uchinchi qismda.